Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, mana. Andijon Jalaquduqdan yo'lga chiquvdik. Xudo xohlasa, inshaalloh Moskvaga kirib ketyapmiz. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka-ukalar bo'lsa, ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Andijon Jalaquduqdan chiqqanmiz mana, aka-ukalar, 2 Cobalt. Ishonchli nomerlar ekranga qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Laykni, подписка ni bosishni unutmanglar mana. Cobaltlar идеальный состояние da, narigimda jo'ram, monda o'zim. Qayerdansizlar, aka? Uyatasizmi? Ha, bekitib olyapti. Hijolat bo'lyapti akamiz. Mana Cobalt holatlari. Chiqilaveradi, aka ukalar, aloqaga. Ishonchli nomerlar ekranga qo'yiladi. Mana Jalaquduqdan akamiz. Чётки mana. Jalaquduqni qayeridan, aka? Yaxshimi? Чётки ya yo'llar, a, брат. Joyida hamma yo'q, a? Ketsa bo'laveradi, a? Dokument bo'lsa, mana yaxshi. Yo'q. Ketsa bo'laveradida, to'g'rimi? Moskvadan kelayotgan musofirlar, to'g'rimi, aka? Чётки da, to'g'rimi? Совет berasizda, to'g'rimi? Aloqaga mana chiqaverasizlar ketmoqchi bo'lganlar mana. Cobaltlar mana. Man bu yoqda ham mana 75. Chiqilaveradi Surxondaryo mana. Только что hozir keldi Surxondaryo. Чётки mana. Men bloger, tog'u.